Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, hurmatli obunachilar. Ishlab chiqqan g'isht mahsulotini yuklanish jarayonlaridan lavhalar tayyorladik. Kimga shunaqa xizmatlar, g'ishtlar zarur bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab yetkazib berish dastavkasi ham bor. Qurilish qilayotgan yaqin tanishlaringga, do'stlaringga yuborib qo'yinglar. Bizga obuna bo'lib, izohlarda fikrlaringni qoldirishlaringni, like tugmachasini bosib qo'yishlaringni so'rab qolamiz. Qo'llab-quvvatlayotganlaring uchun alohida rahmat aytamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kunlaring barakotli o'tsin. Allohning hifz himoyasida bo'linglar. Qurilish sohasidagi har qanday savol-javoblarga qo'ldan kelgancha ma'lumot beramiz. Pastdagi nomerlarga 24 ga 7.